hayron. Bu ayol qachon ovqatlanadi o'zi? Nahotki och yurgan bo'lsa. Lekin maktabda g'iybat boshlandi. Tamiya xonim homilador. O'qituvchilar xonasida shov-shuv. Otasi kim? Nega aytmayapti? deb uni so'roq qilishyapti. Axir yapon maktabida o'qituvchi bunaqa sirlarga ega bo'lishi mumkin emas-da. Bu katta sharmandalik hisoblanadi. Tamiya xonimning bu tergovlardan joni hiqildog'iga keldi. Stolni bir urib, "Bor, ishing ham maktabing ham boshingdan qolsin" deb ariza yozib ketvordi. Shinichi esa vaziyatdan foydalanib, Migiga "Kel, shu ayolni ham tinchitamiz. Hozir kuchimiz yetadi" deb taklif keltirdi. Axir qornidagi bola odam bo'lsa ham onasi maxluq-ku. Shu payt Tamiya xonimning o'zi Shinichini izlab keldi. "Eshit, bolakay, Tamiya degan o'qituvchi endi yo'q. Menga guvohlar kerak emas" deb tahdid qildi. Shinichi unga qarab, "Nega odamlarni o'ldirasan? Ana Migi mening qonimni ichib, pitsa yeb yashayapti-ku. Sen ham shunday qilsang bo'lmaydimi?" deb insofga chaqirmoqchi bo'ldi. Shinichi unga qarab, "Axir odam yemasdan ham yashasa bo'ladi-ku. Nega tushunmaysan?" deb isbotlamoqchi bo'ldi. Lekin Tamiya xonim xuddi yosh bolaga gapirgandek bosh chayqadi. "Yo'q ukam, adashasan. Men bu miyani egallaganimda boshimda bitta buyruq jarangladi. Bu turni yeb bitir. Balki yerdagi hamma hayvonlar shunaqa buyruq olgandir, faqat odamlardan tashqari." Keyin u eng dahshatli gapni aytdi. Qornidagi bolasini ona bo'lish uchun emas, shunchaki tajriba o'tkazish uchun tug'moqchi ekan. Buni eshitib Shinichining qoni qaynab ketdi. "Sen onamisan o'zi yoki laboratoriya xodimimi?" deb baqirib yubordi. Tamiya xonimga bu yoqmadi. Shinichining ko'zlaridagi nafratni ko'rib, "Bu bolani hozir tinchitmasam menga bosh og'riq bo'ladi" deb o'yladi. Migi darrov jangovar holatga o'tdi. "Qani kelchi, kim kimni yerkan?" Lekin Tamiya xonim Shinichiga sinchkovlik bilan qarab, "Sen ham endi toza odam emassan, bizga o'xshab qolibsan" deb g'alati sabab bilan uni o'ldirmasdan ketib qoldi. Tushunarsiz. O'sha kuni kechqurun Tamiya xonim uyda o'tirganda haqiqiy Tamiyaning onasi kelib qoldi. Bechora ona qizdan xavotirda edi, lekin onalik sezgisi degan narsa borda. U qizning ko'zlariga bir qarashdayoq, "Bu mening qizim emas. Sen kimsan?" deb sezib qoldi. Qo'rqqanidan politsiyaga yugurmoqchi bo'ldi, lekin Tamiya xonim ikkilanib o'tirmadi. Shartda onani chopib tashladi. Keyin o'zi ham hayron. Qanaqasiga bildi? Axir ovozim, yuzim o'shaniki-ku. Balki bu kampirda qandaydir super kuch bo'lgandir deb o'yladi maxluq. Ertasi kuni ertalab Shinichi uyg'onib qarasa, o'ng qo'li yo'q. Qarasaki Migi tanadan ajralib chiqib, polda o'zi sayr qilib yuribdi. Voy dod! Shinichi qo'rqqanidan "A!" deb baqirib yubordi. Oyisi yugurib chiqdi. "Nima bo'ldi, tinchlikmi?" Shinichi darrov Migini ko'rpa tagiga tepib yubordi. Hech narsa, yomon tush ko'rdim. Sal qo'lsa qo'lga tushardi." Migi esa, "Men tajriba o'tkazyapman. Tanadan ajralib yashay olamanmi yo'qmi? Shuni sinadim" deydi. Shinichi buni eshitib, rangi oqarib ketdi. To'xta, agar sen qo'ldan ajralib chiqa olsang, demak anavi kalladagi maxluqlar ham boshini uzib olib, uchib yurishi mumkinmi? Dahshat-ku. Nazariy jihatdan bu mumkin, lekin amalda juda xavfli. Shuning uchun kallali maxluqlar boshini uzib olib, koptok qilib o'ynamaydi, xavotir olmanglar. Muhimi boshqa narsa. Shinichining ota-onasi biroz muddatga sayohatga ketishmoqchi. Hozir hamma yoq tinch-ku o'g'lim deb xotirjam. Shinichi ularga ketmanglar deb oyoq tirab turib olsa, onasi safarni bekor qilardi albatta. Lekin onasi sezib turibdi, o'g'li nimadandir qattiq siqilyapti, xuddi bir baloga aralashib qolgandek g'alati qiliqlar qilyapti. Shinichi chidolmay o'rnidan turib ketdi. Agar yana bir daqiqa o'tirsa, mening qo'limda maxluq yashaydi deb yuborishi hech gap emas edi-da. Migi faqat Shinichini himoya qiladi, chunki u uning uyi, boshqalarga esa tupurgan. Lekin ota-onasi buni qayerdan bilsin? Uning uchun Shinichi shunchaki o'smirlik davridagi injiqliklarni qilyapti. Agar Shinichi haqiqatni aytsa, Migi xuddi anavi A yoki Tamiya xonim o'xshab guvohlarni yo'q qilishi aniq. Ota-onasi esa o'g'lining sirlaridan xavotirda, dadasi esa bosiqroq. Qo'ysangchi, o'g'limiz 12-sinf bo'ldi. Katta yigit, o'zining sirlari bo'ladi-da, deb onasini tinchlantirdi. Axir Shinichi shu paytgacha namunali bola bo'lgan, ko'cha bezorsi emas-ku. Dadasi o'ylab qoldi. Balki onasining qo'lidagi eski chandiq sababdir. Shinichi yoshligida oshxonaga yiqilib tushganda, onasi qaynab turgan yog'ni o'z ustiga to'kib yuborib, o'g'lini asrab qolgan edi. O'sha voqea hamon ta'sir qilyaptimikan? O'shanda onasi o'g'li uchun kuyib qolgan edi, haqiqiy qahramon. Kechqurun esa Migi yana ishga kirishdi. Endi u internetdan qurol-yaroqlarni o'rganyapti. Snayper bo'lmoqchi shekilli. Ular parazitlar qayerda ko'proq to'planishini qidirishdi. Yaxshiyamki ota-onasi ketayotgan qishloq joylarda parazitlar kam ekan, demak xavotirga o'rin yo'q. Shinichi endi yengil tortib turganda, onasi taqalatmasdan xonasiga kirib keldi. Shinichi shoshilib qoldi. Sal qolsa Migini ko'rib qolardi-ya. Onasi, "Kim bilan gaplashyapsan o'g'lim?" deb so'radi. Shinichi esa, "Hech kim
men bilan o'zim shunchaki deb g'uldiradi va keyingi safar eshikni taqillating iltimos deb onasini xafa qilib qo'ydi. Onasi biroz xafa bo'lgandek bo'ldi. Kechki vaqtda esa Shinichi o'zini qo'lga olib, mayli oyi ada bemalol borib dam olib kelinglar deb ruxsat berdi. Shinichining oyisi yana boshladi. O'g'lim, seni tushunmay qoldim. Ertalab ketmanglar deb to'polon qilding. Endi esa 180 gradusga o'zgarib boringlar deb qolding. Tinchlikmi o'zi yoki bizdan qutulmoqchimisan? Onalar ham vahimani yaxshi ko'radi-da. Darrov yomon xayolga borishadi. O'skir olsa bo'ladi vahima bo'yicha. Shinichi vaziyatni yumshatishga majbur bo'ldi. Oyi, ertalab sal zerikib, sizlarni qizg'angandim. Do'stim bilan gaplashib, o'zimga keldim. Xavotir olmang, hammasi joyda. Xullas, zo'rg'a ko'ndirdi. Ota-onasi xursand bo'lib jo'nab ketishdi. Ularni kuzatib turib Shinichi o'yladi. Bular hamon yosh kelin-kuyovlardek bir-birini sevishadi-ya. Havas qilasan kishi. Shu payt Tamiya xonim qaysidir binoning tomida turib, qornidagi bolaning qimirlayotganini his qildi. G'alati tuyuldi. Ichida yangi hayot paydo bo'lyapti. 5-qism. Kechasi tog' yo'lida bir yigit yangi tanishgan qizini mashinasida aylantirib yuribdi. Maqsad aniq, qizni lol qoldirish. Lekin qiz g'alati savol berdi. Bu xavfsizlik kamari nima uchun kerak? Yigit hayron. Sen nima o'rmondan kelganmisan, mashina ko'rmaganmisan deb qarab turganda, rulni boshqara olmay qoldi va mashina jarlikka quladi. Ma'lum bo'lishicha, qiz oddiy odam emas, parazit ekan. Ahmoqlikning sababi shunda ekanda. Mashina ag'darilganda qizning tanasi pachoq bo'lib, ichki organlari ezilib ketdi. Yigit esa kamarni taqqani uchun tirik qoldi. Parazit buni ko'rib ikkilanib o'tirmadi. Shartda yigitning bosh qismini uzib tashladi-da, o'zining bosh qismini uning bo'yniga uladi. Dahshat. Biologik tuzilishi to'g'ri kelsa bo'ldi ekanda. Xuddi zapchast almashtirgandek o'tib oldi. Shinichi esa hamon Tamiya xonimning gapini o'ylab yuribdi. Nega u meni toza odam emassan dedi. Migi tushuntirdi. Mening hujayralarim sening qoningga o'tib, butun tanangga tarqagan. Balki shuning uchun miyang ham o'zgarib, fikrlashing boshqacha bo'lib qolgandir. Tamiya xonim buni darrov sezgan ekanda. Shinichi bu gapdan keyin shokda qoldi. Nima, men endi odam emasmanmi? Faqat qo'lim o'zgargan-ku deb o'ylayotgandi. Migi esa bilmadim, balki yarim-yarimdirsan deb pinagini buzmay uxlab qoldi. Shinichi o'ylanib ko'chada ketayotib, bir tor ko'chadan shovqin eshitdi. Qarasa sinfdoshi Nagai yana baloga qolibdi. Bechora doim kalta kiyib yuradi. Bu safar butun bir to'da uning adabini beryapti ekan. Shinichi qahramonlik qilib, "To'xtanglar!" deb baqirdi. Bezorlarning kattasi esa unga qarab, "Bu bolakay kim? Hali og'zidan sut hidi ketmagan-ku. Kattalarning ishiga aralashma" deb masxara qilib, bitta tushirdi. Bezorlar unga "Tinchgina uyingga borib, multigingni ko'r, bo'lmasa senga ham tegadi" deb haydashdi. Lekin Shinichining miyasida Migining gapi aylandi. Odamlar boshqalar uchun o'zini qurbon qiladi. Bu haqiqiy insoniylik. Shinichi yana qo'yib yubor deb oyoq tirab turib oldi. Bezorlarning kattasi tutab ketdi. "Sen yopishqoq kanamisan, nima balosan?" deb Shinichini do'pposlab ketdi. Bechora Shinichi nokaut bo'lib yerga quladi. Qimirlashga ham holi qolmadi. Yonidagi qiz buni ko'rib qo'rqib ketdi. "To'xtating, o'lib qoladi-ku. Bu shunchaki zaif bola-ku." Bezora ketayotib alamidan Shinichining o'ng qo'lini qattiq bosib o'tdi. Voy dod. Shinichi og'riqdan baqirib yuboray dedi. Keyin esiga tushdi. Menda Migi bor-ku. Nega undan yordam so'ramadim? Ahmoqman, tekinga kaltak yedim. Haligi qiz Shinichiga qarab hayron. "Nega buncha qaysarsan-a? Kuching yetmas ekan-ku" deb ko'zlariga tikildi. Lekin Shinichining ko'zlarida shunaqa dahshatli sovuq narsa ko'rdiki, qiz qo'rqqanidan orqaga yiqilib tushdi. Xuddi shaytonni ko'rgandek bo'ldi-yu. Qiz bu odam emas deb o'ylab bezorlarning orqasidan qochib qoldi. Shinichi esa sekin o'rnidan turib, singan ko'zoynagini to'g'rilab qo'ydi. Nagai yerdan turib, kalla bormi o'zi senda? Nega aralashding, jinni?" deb so'radi. Shinichi yelka qisib, "Balki rostdan ham jinnidirman" dedi. Lekin gap shundaki, odamni hayvondan ajratib turadigan narsa ham aynan shuda. Ertasi kuni Shinichi maktabga bokschi bo'lib, yuzi ko'karib bordi. Murano uni ko'rib, yuragi ezilib ketdi. "Voy, kim qildi buni?" Maktabdagi razborchi bolalar kelib, "Og'ayni, agar yordam kerak bo'lsa ayt. Ana u bezorlarni birga sindiramiz" deb taklif qilishdi. Darsdan keyin Murano bilan ketayotganda ertalabki janjal sababchi bo'lgan Kana degan qiz yana paydo bo'ldi. "Hoy, nega ertalab qochib ketmading? O'rtoqlaring uchun kaltak yedingga? G'alati bola ekansan" deb so'roqqa tutdi. Shinichi unga e'tibor bermay Muranoni qo'ldan ushlab, "Yur ketdik, bular bilan gaplashishga vaqt yo'q" deb yo'lda davom etdi. Kana bo'lsa, "Meni mensimayapsanmi?" deb jahl qildi. "O'zingni ko'rsatma, aslida kimsan o'zi?" deb baqirdi. Shu qizning kasriga qolib Shinichi va Muranoni yana o'sha bezorlar o'rab oldi. Ikkitasi Muranoni ushlab turibdi. Shinichini esa to'daning boshlig'i shapkaliga do'pposlayapti. Bu yaramas Shinichini qizining ko'z oldida urib bundan lazzatlanyapti. Tasavvur qiling, sevgan qizingiz oldida ojiz qolsangiz, alam qiladi-da. Migi chida olmay, "Yordam beraymi? Bularni tinchitaman" dedi. Shinichi esa, "Yo'q, aralashma. o'zim hal qilaman deb qaysarlik qildi. Migi unga dushmanlarning kuchini hisoblab berdi. Eng kuchlisi shu shapkali, qolganlari shunchaki masofka kuchsiz. Migi yana falsafa so'qishni boshladi. Hatto
Hatto it va mushuk ham dushmanlarning kuchini chamalab, yenga olmasa qochadi. Sen nega qochmayapsan? Shinichi esa, sen tushunmaysan. Odamzod qiyin bo'lsa ham taslim bo'lmaydi. Bizning farqimiz shu, deb baqirdi. U o'ng qo'li bilan shapkalini urmoqchi bo'ldi, lekin qo'li o'ziga bo'ysunmayapti. Xuddi toshdek qotib qolgan. Migi qo'limni bo'shat, o'zim uraman dedi, lekin kech bo'ldi. Shapkali uni tinimsiz urib bosh ko'tarishga qo'ymayapti. Oxiri Shinichining sabri tugadi. U yerdan turib shapkaliga shunaqa bir dahshatli nigoh bilan qaradiki, Muranoga tegma, o'ldiraman deb o'kirganda, o'ng qo'lda pichoq paydo bo'lay dedi. Yaxshiyamki shu payt Kana yugurib kelib, "Mitsuo, to'xta, bo'ldi qil" deb ajratib qoldi. Kana shunchaki kelmabdi. Orqasidan butun bir armiyani ergashtirib kelibdi. Shinichining maktabidagi kattalar, Kamizo, Nagai va boshqalar yetib keldi. Biznikilarga tegish qanaqa bo'lishini ko'rsatib qo'yamiz, deb katta janjal boshlanib ketdi. Migi buni kuzatib, Bular sendan ham battar yovvoyi ekan-ku. To'da bo'lib tashlanyapti. deb kuldi. Xullas haqiqiy jang maydoni. Boshqa tomonda esa haligi avariyaga uchragan parazit muammoga duch keldi. U ayol tanasidan erkak tanasiga o'tgan edi, lekin bu tana umuman to'g'ri kelmayapti. Bu qanaqa tana o'zi? Boshqarib bo'lmayapti, og'riyapti deb qiynalyapti. Tana uni rad etyapti. Shuning uchun u zudlik bilan yangi ayol kishi tanasini topishi kerak. Murano Shinichini uyiga olib borib, yaralariga dori surib qo'ydi. Qaranga, Shinichining hamma yog'i kirchir ko'karib ketgan, lekin o'ng qo'li top-toza. Migi o'zini ehtiyot qilganda baribir. Shinichi so'radi: "Meni g'alati deb o'ylayapsanmi?" Murano esa: "Ha, g'alatisan, lekin juda mardsan. Yengilishingni bilsang ham qochmading", deb ko'nglini ko'tardi. Shinichi vaziyatdan foydalanib, "Uyda hech kim yo'q, balkim qolarsan", deb patkat qilib ko'rdi, lekin Murano yo'q deb ketdi. Migi esa norozi. Imkoniyatni qo'ldan boy berding. Men odamlarning romantikasini o'rganmoqchi edim. deb g'uldiradi. Shinichi uni "O'chire og'zingni, uxla" deb urishib berdi. Lekin buni eshik ortida turgan Kana eshitib qoldi. Bu bola o'zi kim bilan gaplashyapti, deb shubhalanib qoldi. Kana aslida uzr so'rashi kelgan ekan. Shinichi unchalik xohlamasa ham qiz bola qo'l uzatganda qaytarish noqulay deb ko'rishdi. Lekin Kana uning qo'lini ushlashi bilan g'alati narsani his qildi. Qiz qo'lga tikilib qoldi. Shinichi esa siri ochilmasligi uchun darrov uyga qochib kirib ketdi. Migi jiddiy ogohlantirdi. Kana va Muranodan uzoqroq yur. Ular juda sezgir. Bizning miya to'lqinlarimizni sezib qolishyapti. Shinichi uyda xotirjam o'tiribdi, lekin uzoqda ota-onasi dahshatli fojiaga uchradi. Onasining boshini parazit uzib tashlab, tanasini egallab oldi. Dadasi esa og'ir yaralandi. Bechora ota so'nggi kuchi bilan telefon budkasiga sudralib bordi. O'g'liga qo'ng'iroq qilmoqchi. Bu juda ayanchli tugadi. Dadasi politsiyaga qo'ng'iroq qilmoqchi bo'ldi, lekin afsuski ulgurmadi. Aloqa uzildi. Shinichi bu yarim-yarim gaplardan keyin xavotirdan uxlay olmay, ko'zi ilinib qoldi. Shunda ota-onasi uzoqlashib ketayotganini, dadasi qon ichida maxluq deb g'uldirayotganini ko'rdi. Shinichi dahshatdan uyg'onib ketdi. O'shandan beri dadasidan darak yo'q. Migi Yotib uxla, bularning hammasi o'sha parazitning ishi. shu payt Migi signal berdi. Dushman yaqinlashyapti. Shinichi darrov oshxona pichog'ini qo'liga olib, jangga tayyorlandi. Ko'zida nafrat olovi yonib turibdi. "Kim bo'lsang ham kel, nimtalab tashlayman", Migi sezdi. U eshik tagida turibdi. Shinichi eshikni ochmoqchi edi, lekin eshik o'zi ochilib, ichkariga onasi kirib keldi. Shinichi buni kutmagandi. Onasi uyga kirib, atrofga alanglab, "Ana bu erkak qaytdimi?" deb so'radi. Shinichi onasini ko'rib, hamma xavfni unutdi. Pichog'ini tushirib yuborib, yuzda tabassum bilan, "Oyi, sizmisiz? Xayriyat keldingiz", deb quchoqlamoqchi bo'ldi. Lekin Migi uni qattiq turtib, hushini joyiga keltirdi. Tentak bo'lma, bu onang emas. Uning miyasini parazit egallab olgan. Shinichi esa buni qabul qila olmayapti bechora. Qarshisida turgan onasiga yalinib, "Oyi, men sizga hamma sirimni o'ng qo'limdagi Migini aytib beraman", deb gapirishga urindi, lekin onaning ko'zlarida mehr yo'q. U muzdek sovuq edi. Bu maxluqqa Shinichining gaplari bir tiyin. U faqat Migiga qarab, "Nega faqat qo'lni egallading? Miyaga kuch yetmadimi?" deb masxara qilyapti. U dadasi o'lgan deb o'ylayapti shekilli. Shinichi esa haqiqatni tan olgisi kelmay, jinnidek baqirdi. "Hozir bu g'alati qo'lni kesib tashlayman." U onasining his-tuyg'ularini uyg'otish uchun bolalikdagi voqeani, onasining qo'lidagi kuygan chandiqni eslatmoqchi bo'ldi. "Oyi, eslang, meni deb kuygandingiz-ku." Lekin afsuski, hayot kino emas, mo'jiza yuz bermadi. O'zi ona deb bilgan inson birdan maxluqqa aylanib, Shinichining ko'kragiga shartta pichoq sanchidi. Tamom, 6-qism boshlandi. Shinichi o'z ko'zlariga ishonmay qonga belanib yotibdi. Shinichi ko'z oldimizda gursillab yiqildi. Onasining qiyofasidagi maxluq esa bag'ri toshlarcha, "Bo'ldi, tamom, 1-2 daqiqada o'lasan", deb hukm o'qidi. Migi vaziyatni kuzatib shokda. Zarbani qarang, to'g'ri yurakka urildi-ya. Bu ayol hazillashmayapti.
turibdi. Agar hozir harakat qilmasa, Shinichining miyasi kislorodsiz qolib o'ladi. Migi zudlik bilan tez yordam rejimiga o'tdi. U o'z tanasini eritib, Shinichining yuragini yamab, qon aylanishini tiklash kerak. Bu anavi A degan maxluqning qilgan ishidan ham qiyinroq. Migi butun kuchini yig'ib Shinichining tanasiga tarqaldi va yaralarni tezda bitirishga kirishdi. Keyin esa sekinasta yana o'ng qo'liga qaytish kerak. Haqiqiy jarroh-ku bu, faqat diplomi yo'q. Bu operatsiya bir necha kun davom etdi. Maktabda hamma Shinichini yo'qotib qo'ydi. Ayniqsa Murano xavotirdan o'lib qolay dedi. Akiho degan qiz ham Shinichiga befarq emas shekilli. Muranodan "Sizlar qachondan beri birgasizlar?" deb surishtirib yuribdi. O'zi